Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Anor kimlarga taqiqlanadi? Oshqozon va 12 barmoqli ichak yarasi, bavosil va qabziyatga chalingan bemorlar anorni iste'mol qilganda me'yorga e'tibor berishlari kerak. Yaxshisi ma'lum muddat uni yemaslikni maslahat beramiz. Chunki anor bu dardlarni zo'raytirib yuborishi mumkin. Biror sabab bilan anor po'stlog'i damlamasini ichib tursangiz, bu borada ham me'yorga amal qiling. Ba'zi hollarda damlamani me'yoridan ortiq iste'mol qilish bosh aylanishi va og'rishi, beholik, ko'ngil aynishi, qusish, talvasa holatlariga olib kelishi mumkin. Sababi uning tarkibida kuchli alkaloid moddalar mavjud. Anor sharbatini ichishdan oldin iliq suv bilan aralashtirish lozim. Negaki u oshqozon ichak devori va tish emalini yemirishi mumkin. Salomat bo'ling.